qissa haqida parang. Bilimiz mushu ishbachalik haqida qissada sav-sav batur sarkardilarga, aql donishmanlarga, izchil nayt yirsman, nayt amroq bularni ish qilib, bir amallarni qilib, o'ziga tortdi, o'zi uchun xizmat qildirdi. Ondan bularning ichidan nurg'un kamchiliklar borligini bilsimi, amal qilib bu kamchiligini yeb ortiqchiliklarni qandoq joriy qildirish uchun kallishildi, ularni shu yo'l bilan ishiltdi. Undaqda Savsovning batur sarkardalari ichida Savsovning o'zi eng yoqtirdigan, eng yaxshi ko'radigan sarkardasi qaysi? Bundaq desam ko'pinchalar Guayyu deyish mumkin. Albatta Savsov Guayyuni haqiqatan bek yoqtirdi. Haqiqatan bek yaxshi ko'rdi. Buni oldingi qisandagi zopillarda Guayyuni so'zlagandim so'zildi. Lekin bu Guayyu Savsovning salg'ullari ichida yo'q. Shundaqmi? Undaqda Savsov o'zining salg'ullari ichida kimni eng yoqtirdi? Bu sarkarda Savsov Dongjoni qaslishi mag'lub bo'lgandan keyin o'zi to'q ko'tarib chiqqan vaqtda hammadan burun Savsovning yeniga kelgan. Xulogandagi Dongjoga qarshi urush, Lübuni yo'qotish jang, Guandu Dajan, Chibi Dajan qatorliq ish qilib Savsovning barcha janglarining hammasida Savsovning oldidamiz aqida o'ng tarafidamizda sol tarafida chuqum balikin ba bir sarkarda. Savsov o'zi bir qo'lli qo'mondonlik qilgan janglardimi, shu vaqtning o'z yenidan ayirmaydigan, o'zi tang tarbiyalab mangan shunday bir sarkarda bor. Ko'pinchalar bilib qoldinglar deyman, bu sarkarda kimi. Undaqda buni texnik yaqinlashtirib yesh baqaylar. Panchoni qo'g'da deb avatgan vaqtda bu sangon qo'g'dash bilan qolmay udul berib jang qilmango deb Savsovning 8 quluplik oltin qulup sepini ishiltib Liu Beylarni chim qo'qitdi. Biroq bu yerda Liu Beyning yangi mushaviri shuniki bir bu tadbiri bilan bu sep buzilib ketdi. Oxirida hatto Fanchonimi Guayyuga tatqizib qo'yib, salpiyib Savsovning qishqiga yetib bordi. Chibi Dajanda Savsov Sunliu ittifoqiga mag'lub bo'lgandan keyin qaytashida buni Sunliu ittifoqiga mudofaa holatda Zhouyu Zhugulianglarga qarta buni Nanjun baliqni qo'g'dashga qilib qo'ydi. Albatta bu sarkardimi Savsovning kutgan yerdan chiqib Zhouyu qo'shin tatib kelgan vaqtda Zhouyuning qo'shinni chikindirish bilan birga Zhouyuni zarlik o'q bilan yaralantirib cho'ng to'kib ko'zdi. Bu vaqtda Savsov buni og'ir jazolamaydi. Savsov bu sangunni izchil qadrlaydi, tarbiyalaydi. Albatta bu sangunni xuddi Guayyu Liu Beyga sadoqatman bo'lgandekla Savsov shunday sadoqatman. Shunga Savsovmi buni nayt qadrlab tarbiyalaydi. Ya'ni Savsovning bu odam o'ylig'ini Sav jamiyatining keyin kishilari, ya'ni Savsovning keyingi varisi qolgan vaqtda Sav qo'shinlarga shunda qo'mondonlik qila oladigan bir yaramliq bir sarkardaning bo'lishini shu vaqtda o'ylab bo'lsak, bu Savsov o'z izbasarlardan mayli ballari, mayli sarkardalarni tarbiyalashda haqiqatan jiroqni o'ylab ularni tarbiyalashga ahamiyat bergan. Endi bu sanğunmu masalan bir jangda Guayyu, Lübu, Zhangfeilardek batur sarkarda ulardek birga bir yakmiyak elishganda nayt qaltis bo'lmag'ini bilan sap tuzib urushish bulupmu bağlı qo'g'dash qatorliq jihatlarda haqiqatan nom chiqqan oldin qatordagi bir sanğun hisoblandi. Endi gapni deb bu yerga kelib bo'lganda hammanglar haqiqatan bu sanğunning kimligini, bu sarkardaning kimligini bilib bo'ldinglar haqiqatan. Shundami? Birinchi qaraymizda endi. Undaqda yeni bir savol. Savsovning eng yoqtiradigan mushaviri kim? Yoqtirib anglayotgan do'stlar rahmat. Asarning tushib ketmaslik uchun bu haqsiz yurak, Pingnonki Zhongnongliang, Fenxiang deganlarni oyimay qilib qo'ysanglar qilgan emgikim uchun. Ondan mush 4 klassik asar ichidagi G'arb sayohat bilan Subuydaning o'lchamlik Uyg'urcha nashri har birisi 4 qismdan nayt mukammal kitoblar seyr qaruga kirib qo'ydim. Yoqtirilgan do'stlar kirib setib olsanglar bo'ldi. G'arb sayohat, ushbachalik haqida qissa, Subuyda, Qizravoq kutish qatorliq 4 klassik asarni mayli zopinlardan davomli yanglab so'zlayapman, jib o'jandim so'zlayapman. Yoqtiradigan do'stlar, Guanju qilishni, Fenxiang qilishni unutib qolmanglar. Rahmat.